Kıymetli yurttaşlar, adımız Moza. 14 yaşındayız. Vanya telefonda surat almakta. Значит, будешь сопровождать, а я буду говорить. Осторожно. Olmaota shahridamiz va Olmaotaning 2008-yil Olmaota shahriga kelib biz ijodiy hamkorlarimizga surat olganmiz. CV yoxud taqdir o'yinlari. Hozir esa mana 2008 bo'lsa, demak 11 yil bo'pti Olmaota shahriga kelmaganimga. Mana ko'p ko'rganimizdek, go'zal shahar, har doimgidek. Qiziqin Olmaota shahrida. Mana ko'p ko'rganingizdek, bu yerda prezentatsiyalar bo'lmoqda. Qarab o'ting. Ko'p ko'rganingizdek, Olmaota shahri hammasi. Judayam nima deydi, hayot qaynamoqda. Biz katta bir loyiha bilan tashrif buyurganmiz. Bu loyiha nasib etsa yaqin kunlarda sizga e'lon qilamiz. Barchangizga orzu qilgan hayotingiz amalga oshsin. Hammani mana shu yaqinda bo'lib o'tadigan loyihamiz bo'yicha sizlarni e'lon qilamiz va o'ylaymanki, hamma bu narsadan xabardor bo'ladi.